أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ثم أما بعد قال الله تعالى ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي الله مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين بقرة سورة الله تعالى موسى دنكين بني إسرائيل bir jamoatiga qaramaysizmi ular o'zlarining payg'ambarlariga aytgandilar bizga bir podshoh jo'nating o'shani ostida olloh yo'lida urushaylik payg'ambari ularga aytdiki ehtimol sizlarga jihod yozilinsa uruishmassizlar ular aytdilarki nega urushmas ekanmiz olloh yo'lida holbuki biz diyorlarimiz farzandlarimizdan chiqarib yuborilgan bo'lsak kofirlar tarafdan ya'ni dedilarda de, qachonki ularga urush bitilingach bosh tortdilar illoki ozchiligi bundan mustasno olloh ana shunaqa zolimlarni yaxshi biluvchidir ahzob surasining oltmish to'qqizinchi oyatida esa aytadi ey iymon keltirganlar musoga ozor berganlarga o'xshamanglar olloh u kishini ular bergan ozorlardan poklab qo'ydi ya'ni bani isroilning ozorlaridan yana moyda surasining bir yuz o'ninchi oyatida iso alayhissalom haqida aytadi ey iso eslagin men senga kitobni ya'ni qur'onni hikmatni ya'ni sunnatni va tavrat va injilni ta'lim berdim deydi iso alayhissalom mana shu uchala kitob va sunnatni egallaganlar quron sunnat tavrat va injil ahkomlarini bugun o'n birinchi sentyabr ikki ming yigirma birinchi yil yangi bir surani tafsirini boshlaymiz sof surasi sof o'zimizni o'zbek tilida ham saf turish degan ma'noda arab tilidan olingan bu surani bunday nomlanishining sababi to'rtinchi oyatida olloh mo'min bandalarni jihodda saf saf bo'lib turishligini zikr qiladi shuning uchun bu sura saf surasi deb nomlangan asli surani umumiy olganda maqsadi ham mana shu olloh huzuridagi din qadimdan insoniyat paydo bo'lgandan kelayotgan din u muso alayhissalom zamonidan ham iso alayhissalom zamonidan ham ulardan avvalgi ibrohim alayhissalom zamonidan ham bir bo'lib kelayotgan din shu rasululloh sallallohu alayhi vsallam yangilikn olib kelganlari yo'q odamlarni o'sha <laughs> safga qaytarish uchun keldilar xolos botil ahligina bu safdan chiqdi ana shu uchun surani saf surasi deb buni hatto surani boshlanishidagi <laughs> birinchi oyatida ham butun samovat <laughs> va <ve> yerdagi <yirdeki gülüyor> hamma narsalar ollohga tasbih etadi <laughs> deganda ham shunga ishora bor <laughs> demak ki ya'ni kim bu safdan chiqyapti <laughs> butun borliq ollohga tasbih aytsa kofirlargina bu safdan chiqyapti u kofir ibrohim alayhissalomga ergashganman degan kofirmi muso alayhissalomga yoki iso alayhissalomga ergashganman degan kofirmi qaysi bo'lishidan qat'iy nazar ular safdan chiqyapti degan ma'noni tushuntiradi u sura va o'sha safdan chiqqanlarga urush qilish kerakligini uni safga qaytarish uchun umumiy maqsad mana shu surada endi surani mana mavzusidan ko'rinib turibdiki demak bu surada urush ahkomlari zikr qilinar ekan madaniy sura madinada nozil bo'lgan doimgidek surani mavzularini bo'lib olamiz asli bitta mavzu dedik lekin ikki xil uslubda bo'linadi shu mavzular ham birinchi bo'limi surani birinchi oyatdan to'qqizinchi oyatga qadar davom etadi bunda o'sha hozir zikr qilgan ahkomlarimiz gapiriladi ya'ni butun borliq nizomi bitta ollohni dini borliq undan muso alayhissalomga ergashaman deb yahudlar ajrab chiqdi iso alayhissalomga ergashaman deb nasoniylar ajrab chiqdi holbuki biz ergashamiz ularga ya'ni muso alayhissalom va iso alayhissalomlarga va biz ham shunga o'xshab bu dindan ayrilib chiqmasligimiz kerak degan ogohlantirishlar beriladi va bu dinga kurashayotganlarni kurashi bekorligi mana bu birinchi bo'lim keyin o'ninchi oyatdan surani oxiriga qadar o'n to'rtinchi oyatga qadar esa o'sha safdan chiqqanlarga urush qilishga buyuriladi toki ularni safga qaytaraylik va alloh yo'lida ansor bo'lish shu urushga yordam berish ya'ni mol bilanmi til bilanmi mana shu ahkomlar ikkinchi bo'limida zikr qilinadi endi surani tafsilotiga kirishamiz birinchi oyatida tasbeh bilan boshlanadi sabbah ham ollohga samovatlardagi barcha narsalar yerdagi barcha narsalar tasbih aytdi u azizdir hakimdir bu oyatni biz hashr surasining avvalida birinchi oyatida ham sharhladik chunki xuddi shu oyatga o'xshaydi u ham ammo bu yerda hozir savol tug'iladi bu urush ahkomlari zikr qilinadigan olloh yo'lida bir saf bo'lib urushadiganlarni sifatlari zikr qilinadigan surada tasbih bilan boshlanishligini bog'liqligi nima bog'liqligi oyatdan yaqqol ko'rinib turibdi chunki butun samovat va yer hammasi safga tizilgan ollohga tasbeh aytadi illo bundan o'sha kofir chiqyapti yahud nasoro mushriklar ana shu uchun bu safga ularni qaytarish kerak degan ma'no bor bu yerda butun samovat va yer hammasi tasbeh aytadida endi sen aytmaysanmi alloh taologa keyin olloh o'zini aziz deyapti bu yerda ya'ni unday qilib olloh odamlarni o'z holiga tashlab qo'yishlikka ollohni izzati yo'l qo'ymaydi uni izzati taqozo qiladiki albatta uni qaytarish kerak shu safga o'ldirib bo'lsa ham desa o'ldirib bo'lsa ham buni ostida hikmati bor alloh taoloni qanaqa hikmat bor o'ldirib bo'lsa ham safga qaytarishlikda desang chunki u o'sha o'lgan kofir o'ziga o'xshab boshqalarni kofir qilmaydi aks holda bitta odamni o'ldirmaylik deb minglagan odamlar do'zaxga bo'lib ketishligi mumkin u kofirdi aslidan shuning uchun olloh hikmati bilan urush qilishlikka buyuradi ana shu ma'nolarni surani birinchi oyati suradagi hamma ahkomni o'zini ichiga olib ketadi shu surani negizi birinchi oyat uki osmonlar osmonlaru yerdagi barcha narsalar allohga tasbih aytdi u aziz hakimdir degan oyat endi qolgan o'n uch oyatda mana shu oyat sharhlanadi chunki tarixda qarasak <laughs> musulmonlar rasululloh sallallohu alayhi vasallamga vahiy kelgan paytda işte. ergashishdi shunda nasroniylar aytardiki musulmonlarni ayblab sizlar safdan chiqyapsizlar chunki olti yuz yildan beri biz kelayotgandik endi sizlar kishi chiqib biz to'g'rimiz deyapsizlar buni ko'rgan yahudiylar aytardiki ikkalang ham asli safdan chiqqan sizlarsizlar nasroniy bilan musulmonlar chunki biz ming yildan beri kelayotgandik musoni atbosi bo'lib sizlar ikkalanglar <laughs> chiqib ketdinglar <çıkbittiler>. bizanisafimizdan buni ko'rgan <laughs> <Mekke'min> makkani mushuklar <laughs> aytadiki biz ikki ming yillardan beri o'zi to'g'ri yo'lda kelayotgundik ibrohimning millatida sizlar uchalang chiqib ketding o'zi bizdan ajralib yahud nasoro va musulmonlar dedi shunda olloh tushuntiryapti <laughs> mana kim safdan ajralgan yolg'iz ollohga sig'inishdan chetlangan odam safdan ajralgan agar kimniki yolg'iz allohga ki sig'inishga chaqirib kelgan bo'lsa u safga qaytyapti ajralgan yo'q garchi <laughs> kecha kelgan bo'lsa ham hozir ham haqni va botilni mana shunaqa qilib tushunishimiz kerak yuz yildan beri kim aytgan bu gapni deb chiqadi bir odam ikki yuz yildan beri hech kim aytmagan bo'lgan taqdirda ham agar o'sha gapni olib chiqqan odam asli qadim tarixga qaytayotgan bo'lsa ana o'sha haq bo'ladi mana olloh insoniyatni insoniyat paydo bo'lishidan avvalgi haqqa qaytaryapti yuki butun samovat va yer bir butun bo'lib ollohgagina tasbih aytish ya'ni ungagina sig'inish kerakligi kim shunga qaytsa o'sha haqoga qaytgan bo'ladi qolgan odam ayrilgan bo'ladi endi ana o'sha ayrilganlarga qarshi islom avvalida faqatgina da'vat qilishga buyurgangan urushga emas chunki kuch yo'q edi ammo musulmonlar esa g'ayrati kelib va ba'zilar esa o'zini ko'rsatib riyokorlik qilib munofiqlar ana o'shalarga ayrilganlarga urush qilishlikka havas qilib o'shalarni urush qilishligini so'rardi bu hammasi ham munofiqlar emas ba'zilar g'ayratdan musulmonlar ba'zilari madinada mana ilk bosqichlarda munofiqlar ha urush bo'lsa unday qilib yuboramiz urus bo'lsa bunday qilib yuboramiz deb orzu qilardi shuning uchun o'sha urush kelishidan avval odamlar bunaqangi bandparvoz bo'lmasligini bu olloh tushuntiradi ikkinchi oyatda ey iymon keltirganlar nega qilmaydigan narsalarni gapirasizlar Alloh nazarida og'ir gunoh qilmaydigan narsalarni gapirishinglar bu ikkala tomonga ham tegishlik musulmonlarga ham munofiqlarga ham tegishlik chunki ular ham islom nomida ish qiladi nima qilganda mana bu oyatni sababi huzurida imom ahmad mustadida imom dorimiyda keladi abdulloh salom roziyalloh biz bir kun o'tirib o'zaro zikr qildik qaniydi bilsak olloh azga eng suyukli amal qaysi ekan albatta o'shani qilardik keyin deb o'tirib o'zaro zikr qildik deydilar shunda olloh azi jal mana shu oyatni tushirdi eng afzal amal qaysi deysizlar qilamiz deb va'da berasizlar qilolmaysizlar keyin olloh huzurida bu og'ir gunoh bo'ladi qilolmaydigan narsanglarga va'da berib avvaldan katta gapirganinglar chunki nimaga qilolmaysizlar deyapti olloh buni mana to'rtinchi oyatda tushuntiradi tushuntiradiolloh o'zining yo'lida saf saf bo'lib urush qiladiganlarni yaxshi ko'radi deydi shunda ishora berdiki olloh eng yaxshi ko'rgan amal u birdan bo'lib jihod qilish va'da berib qo'ydinglar qaysi amal allohga eng suyukli bo'lsa qilaman dedinglar dedinglara qilolmaysizlar mana mana shu amal ollohga eng suyukli amal deyapti sahobalar qildi to'g'ri lekin qilgan odam ham har doim ham qilolmaydi masalan uhud jangida sahobalar ham orqaga chiniib qo'ydi jangida sahobalar ham orqaga chekinib qo'ydi munofiqlar o'zi qanchasi qochib ketdi jangidan ana shuni olloh tanbeh beryaptiki hali olloh o'zi urushni tushirmasdan nima qilasizlar uni so'rab so'rabolib buyursadi qilardik eng zo'r amal qaysi ekan deb mana shuning uchun ham shariatda nazr qaytariladi chunki inson odatda falonday bo'lsa falonday qilardim deydida keyin o'sha ish bo'lgandan keyin bahona istab yuradi yechim istab yuradi mana bu ish esa alloh huzurida aytyaptiki judayam og'ir gunoh bo'ladi siz o'zizn boshingizga tushmaganda hali qilmasangiz gunoh emas lekin so'rab olgandan keyin qilishingiz lozim bo'ladi agar turib bersa inson shunda yaxshi sahobalarni ham turib berganlarini olloh madq qilgan mo'minlardan shunday bir rijollar bo'ldiki ular ollohga bergan ahdiga sodiq bo'ldi qilamiz deganmidi qildi mana yani jobir roziyallohu anhuni dadalari abdulloh anh, harom va boshqa sahobalar ammo qilolmaganlarni esa olloh nifoqda aybladi avval <laughs> katta gapirib urush bo'lsa unday qilivoroaman <laughs> bunday qilibvuoaman deb keyin bo'lgandan keyin qochganlarni olloh aytdiki alam taro قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وأتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال كوربينز مبلغ ولرجع قولي لارد تي لارد نومازي لارد اوكيلر زكاة تي لارد دي إلى ya'ni jihod qilish hali vaqti emas deyilgan boshqa ibodatingni qilib yur deyilsa e qachon jihod qilamiz qachongacha sabr chegarasi borku degan haligi balandparvoz gaplarni gapirishgan keyin qachonki ularga jihod yozilngach ulardan bir firqalari odamlardan qo'rqa boshladilar ollohdan qo'rqqandek yoki undan qattiqroq dedi olloh ey robbimiz nega bizni boshimizga bu urushni biting deb nolishni boshladilar ana shuni undan boshqa oyatlarda olloh ko'pini ularni munofiqlik munofiqlikde qilgan yani. demak inson o'ziga hali lozim bo'lmagan narsani orzu qilib tilab olmasligi kerak bugun bir toifa odamlar bor mana shu oyatga tushadi ular ham ha inshaalloh hali falon joyda jihod qilamiz deydi birinchidan rasululloh sollallohu alayhi vasallam hech qachon palon joyga jihod qilib borishliklarini aytib bormaganlar ikkinchidan buni agar qilaolmay qolsang ertaga nifoqqa tushib qolasan olloh ogohlantirgandek shuning uchun ham hech qachon bunaqangi balandparvoz gaplarni qilinmaydi yoki ba'zilar hijrat qilmoqchi bo'lsa shunaqa qiladi inshaalloh hijrat qilamiz deydi bir yillab gapirib yuradi inshaalloh hijrat qilamiz deydi rasululloh sallallohu alayhi vasallam hijrat qilayotganda ham indmay hijrat qilib qolganlar bir yil uni hamma yoqda ovoza qilib yurmaganlar keyin ko'plari o'shalarni ertaga qamalib qoladida chiqib iodan uzr so'rab o'tiradi bir inson o'zi gəpir bu narsalarni istamay turib televizordan chiqib uzr so'rab o'tirsa unga yengilroq lekin avvalda mana bunaqa balandparvoz gaplarni gapirib yurib hamma yoqda keyin chiqib uzr so'rab o'tirishligi bu og'irroq chunki olloh oyatda aytyapti man qilolmaydigan bo'lsanglar nimaga gapirasizlarolloh huzurida og'ir gunoh qilolmaydigan narsalarni gapirib yurishinglar bundan chiqadiki demak gapirmay yurib qilolmasak unchalik og'ir emas degani qilolmay qolgan taqdirmazdaham lekin gapirib qo'ydikmi endi qilolmasak og'ir bo'ladi bu hozir biz katta katta farz narsalarda gapiryapmiz oddiy muboh narsalarda ham hatto shunaqa uni oddiy qilmasangiz gunoh emas lekin gapirib qo'ydingizmi qilishingiz kerak bunga bir hadis misol tarzida aytamiz imom ahmad musnatlarida keladi va imom abu davud sunanlarida keladi abdulloh ibn omir ibn ah, robiya roziyallohu anhu aytadilar bir kuni rasululloh sallallohu alayhi vasallam biznikiga keldilar men yosh bola edim deganlar sekin o'ynagani chiqib ketib yotsam uydan onam kel o'g'lim bir narsa beraman deb chaqirdi shunda to'xtadim rasululloh sollallohu alayhi vasallam onamga qarab nima bermoqchi bo'lding o'g'lingga dedilar onam aytdiki ha xurmo bermoqchi edim dedi rasululloh sunda alayhi vasallam aytganlar ammo agar bermaganingda shunday deb turib bu senga yolg'on deb yoziladi deganlar demak agar bir inson farzandiga bir nimadir bermoqchi bo'lsa qarang asli unga farz emas farzandiga xurmo berishligi lekin kel biraman, haram, bir narsa beraman dedimi endi berishligi shart ekan hatto yosh bolaga bo'lsa ham uni aldab chaqirib olish harom yolg'on bo'ladi deyaptilar endi shundan olib aytyapmiz mana qarang aslida farzandingizga xurmo berasizmi yoki bir konfet berasizmi bu muboh narsalar bermasangiz hech qanaqa gunohkor emassiz lekin gapirib qo'ydizmi endi qilishingiz kerak yosh bola deb uni aldab ketib bo'lmaydi endi boshqa islom ahkomlarida ollohga muomalada unday qilaman bunday qilaman deb keyin qilmay ketish bu kab maqtan ollohni qattiq g'azabini qo'zg'atadigan narsa yoki ba'zilarda yana shunaqa gaplarni eshitasiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonda bo'lib qolsamidim deydi de. nima qilarding desangiz rasulullohni yonida turardim yordam berardim qaydan bilasiz ehtimol olloh asrasin ibn ubay bo'lib qolarigiz jihodni yomon ko'rib tinchlikni ana shu tinchlik bo'lsa bo'ldi bizga deb odam o'zi qilolmaydigan narsasini gapirishligi ana shu qaytarilinyapti bu kelajakdagi yani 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 masalalar bo'lsa qilolmaydigan narsalarni gapr o'tmishda ham xuddi shunaqa qaytarilgan qilmagan ishlarini gapirib yurishligi bu haqida ham oyatlar bor olloh aytadi munofiqlar haqida surasida bir odamlar bor qilmagan ishlari bilan ularni maqtanishini yaxshi ko'radi va ularni azobdan xoli deb o'ylamang ularga alamli azob bor deydi mana shu hozir o'qiyotgan suramiz saf surasining uchinchi va ikkinchi oyatlarini tafsirida ham ba'zi ulamolar zikr qiladi imom tabariyda baoida kelgan suhay roziyallohu anhudan u kishi badr jangida bir kofirni o'ldiradilar katta bir islomga musulmonlarga ozor bergan kofir bo'ladi shundan keyin u kishi o'ldirib endi olloh uchun o'ldirdim deb buni o'zlari bir sir qilib yursalar bir <laughs> odam rasululloh sollallohu alayhi vassallamni oldiga boradida men o'ldirdim deydi o'ldirmagan kishisini <laughs> men o'ldirdim deydi shunda rasululloh sollallohu alayhi asallam bundan xursand bo'lib yaxshi qilibsan deb haligi odamni ju'natib yoradilar keyin uni eshitib qolgan umar roziyallohu anhu suhayb roziyallohu anhuga qarab aytadilar ey suhayb aytsang bo'lmaydimi seni o'zing o'ldirganingni o'sha katta kofirni rasululloh sallallohu alayhi vasallam ana odamga ishonib qoldilar deydi sen aytsang sen qilgan ishingni rasululloh senga madh qilardilar deganlar shundan keyin suhayb raziyalloh anhu bor rasululloh sallallohu alayhi vasallamga shuni aytadilar ya rasululloh men o'ldirgandim uni deydilar shunda mana shu oyat tushgan deganlar deganlary iymon keltirganlar nimaga qilmaydigan narsanglarni gapirasizlar olloh huzurida og'ir gunoh qilmaydigan narsanglarni gapirishinglar ya'ni o'ldirmagan odaminglarni men o'ldirdim deyishinglar o'tmishdagi fazilatli ishlarni egallab olishinglar hozir ham shunaqa odamlar borda tarixda qanaqangi bir yutuqqa erishilgan bo'lsa o'qigan bo'ladi nimaki zarar bo'lgan bo'lsa boshqalar qilgan bo'ladi hozir eshityapmiz işte biz sovet ittifoqini uzoq yillik sabrlar bilan parchalab yubordik ulardan uzoq yillik sabrimiz orqali mustaqillikka erishdik deyapti sovet ittifoqini sabr bilan parchalabdida mustaqillikka erishibdi holbuki sovet ittifoqi mana afg'onistondagi mujohidlar sababidan madori qurdi o'shandan keyin o'z o'zidan parchalanib ketdi u endi bular tayyoriga bakovul yani, bo'lib ega chiqyapti unga qarang ular sabr bilan parchalab igan va <laughs> mustaqil agar u parchalanmaganda haligacha o'sha ok, oq ok, podshoh bizni dadamiz deb yurgan bo'lardi bular endi kelib natijani egallab <laughs> olyapti mana shu olloh qaytargan narsa deyapti nimaga qilmaydigan ishinglarni gapirasizlar men qildim deb o'tmishga tegishli qirrasi bu oyatniya'ni yoki ya shuningdek masalan agar o'tmishda hijobga taqiq qo'yib yurilingan bo'lsa endi bugun kelib ozroq erkinlik bo'lib qolgan bo'lsa mana shuncha yillik sabr bilan sekinlik bilan erishyapmizku mana sekin sekin sizlar nima qilib berdinglar biz mana shu yerda turib shuncha harakat bilan erishdik shu natijaga deydi bir paytlar moshinadan namoz chiqsa qamalayoudik masjiddan bolalar haydalayotgandi mana hammasi endi sekin sekin erishyapmiz deydi holbuki qarasangiz o'tmishda o'sha jinoyatni qilgan hukumatga ular buni oqlab berib o'tirgan b hijob arablarni kiyimi yosh bolalarni masjiddan haydanglar degan to'qima hadislarni dalil qilib bolalarni masjiddan haydab ularga o'sha ishlarni oqlab berib o'tirgan bu ishlar tashqaridan turib bosim berganlar orqali sodir bo'lyapti ammo u kishi kelib natijani egallab oladi mana shu olloh huzurida eng og'ir gunohlardan o'zi qilmagan ishni natijasini meniki deb chiqish endi uchinchi bir tafsiri bor yana bu ma'noni inson bir gapni gapirib o'zi amal qilmasligi u ham shu oyatni ostiga kiradi alloh oyatda aytgan baqara surasidaodamlarni yaxshilikka buyurib o'zinglarni unutasizlarmi kitobni tilovat qilib turib aqlinglarni ishlatmaysizlarmi ya'ni gapirayotgan odam birinchi bo'lib o'zi amal qila oladigan narsasini gapirish kerak bu uslubna ham ko'p gapirganmiz biz, biz darslarda hozir bir uslub bor odamlarda buni to'g'rirlash kerak go'yo ummat bir boshqa narsa u boshqa narsa ana shunaqa ohangda gapirish ey odamlar qani sizlar deydi shuncha musulmon bir yarim milliard musulmon qani sizlar nimaga hech narsa qilmaysizlar qachon oyoqqa turasizlar b xuddiki u boshqa bir yarim milliard musulmon boshqa ana shunaqa ohangda gapirish olloh shuni qaytaryapti o'sha bir yarim milliard musulmon ham sen nimani bahona qilsang o'shani bahona qilib o'tiribdi ular ham ular ham imkoniyati yo'qligini kuchi yo'qligini ular ham nimalardir shu bahona qilib o'tiribdi senga o'xshab o'zing qilolmayapsanmi odamlardan ham xuddi shunday uni talab qilib bo'lmaydi meni imkoniyatim yo'q desa odamlarda ham imkoniyati yo'qdir ana shunaqa narsani alloh aytyapti o'zinglar qilolmaysizlarmi nima gapirasizlar shuayb alayhissalom qavmni da'vat qilar kanlar ularga qarab aytadilar men sizlarni bir narsadan qaytarib turib keyin o'zim o'shanga teskari ish qilishni istamayman deganlar ya'ni bir narsani gapirdimmi birinchi bo'lib o'zim shunga amal qilishni istayman deganlar ko'p ulamolar mana shu oyat sababdan amri ma'ruf nahiy munkar qilolmay qolgan chunki o'zim qil olmayapman qanaqa qilib gapiraman odamlarga chiqib deyishgan qaysi yuz bilan gapiraman a'ni odam bezbet bo'lishi kerakda uchun o'zi bilgan ishni qilaveradida odamlarga chiqib bunday qilma deyish uchun mana jumladan ibrohiminaoihkeladi uchta oyat bor qur'onda odamlarga chiqib qissachilik qilishdan meni man qilib qo'ydi shu oyatlar deganlar ya'ni chiqib yani mar ma'ruza qilolmay qoldim odamlarga shu uchta oyatdan keyin deganlar birinchisi baqara surasidagi oyat hozir o'qiganimiz qirq to'rtinchi oyatya odamlarni yani. yaxshilikka buyurasizlarda o'zinlarni unutasizlarmi degan ikkinchisi yuqoridagi shoib alayhissalomning so'zlari hud surasinin sakson sakkizinchi oyatida kelgan men sizlarni bir narsadan qaytarib o'zim keyin uni teskarisini qilaverishlikni istamayman deganlar uchinchisi mana shu saf surasining ikkinchi oyati deganlar deganlare iymon keltirganlar o'zinglar ham qilolmaydigan narsani nimaga gapirasizlar ana shu uchta oyat meni chiqib odamlarga qissa aytishdan man qilib qo'ydi deganlar abu nuaym anas roziyallohu anhudan rivoyat qilgan hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam isrok kechasida bir qavmlarni oldidan o'tganlar ularni lablari olovdan bo'lgan qaychilar bilan qirqilayotgan ekan shunda jaboril alayhissalomga qarab kim bular deganda u kishi ana ular og'izlari olov qaychi bilan qirqilayotganlar ummatizdagi xatiblar xutbachilar ya'ni <imitim> minbarga chiqib olib xutba qiladigan ularki o'zlari qilmaydigan narsalarni gapiradilar va aollohni kitobini o'qiydilarda unga amal qilmaydilar ana shular olovdan bo'lgan qaychi bilan lablari qirqilayotgan odamlar har safar qirqilardi yana yamalib qolardi yana qirqilardi yana yamalib qolardi deganlar to qiyomatgacha azoblanadi endi bu gapiruvchilarga tegishlik ular gapirayotgan gapiga amal qilishligi kerak ammo bu tinglovchilarga tegishli gap emas ya'ni hech qachon tinglovchilar bir odam unga nasihat qilsa sen o'zingni bila avval aks holda mana og'zing qayish bilan qirqiladi deb buni nasihat bo'yida og'ziga uraydigan hadis emas bu hammani o'ziga kelgan oyat hadis bor gapiruvchiga kelgan dedik buni tinglovchi esa unga kim gapirishdan qat'iy nazar <laughs> o'zi amal qilyaptimi amal qilmayaptimi uni olishga buyurilgan siz eshitganingizga siz ham amal qilgan qilmaganingizdan so'ralasiz sizga gapirgan odam amal qilgan qilmaganidan emas yaxshi tushunib olish kerak ana shuni ko'pchilik mana shu oyatlarni olib amr maruf nahiy munkarni og'zini yopmoqchi bo'ladi o'zingni bil deydi birdan imom molik aytganlar agar kimiki nasihat qilinganda shunaqa qilib o'zingni bil desa keyin <imitation> u odam gunohi bo'lganligi uchun amri ma'rufdan to'xtash kerak bo'lsa hech kim amri maruf qilmasligi kerak deganlar chunki har qanday odamda gunoh bor bu fosiqlarga juda bu hujjat bo'lib qoladi keyin o'zingni bil degan gap bilan hamma amri marufchilarni og'zidan olib ketaverishadi hozir mana shunaqa bo'lyapti bir narsa desangiz birdaniga o'zingni bil deydi shuning uchun aytayapmiz u senga tegishli gap emas amal qilgan odam amal qilmasa azoblanish u unga tegishli senga tegishli esa sen eshitganingga amal qilishlik undan so'ralmaysann arablarda bir shoir aytadi garchi she'r bo'lsada lekin shariat ma'nolari ulamolar so'zlari bilan tasdiqlangan she'r sen mening ilmimni ol amalimni tark qil mevani ter o'tinni esa olovga ot ya'ni o'zimizda aytgandek mullani aytganini qil qilganini qilma deydiku mana shu gapu ham ishing bo'lmasin u o'zi javob beradi u ishinga yaxshi emas albatta lekin sen uni ilmini ol deyapti amalini tark qil va xuddi shunday mevani ol o'tinni ol, esa olovga ot deyapti ya'ni masalan daraxtdan mevasini teramizda o'sha mevani bergan o'tinni nima qilamiz tandirga otamiz sen ham mana shunaqa bo'laver deyapti mayli senga nasihat qilgan odam do'zaxga o'tin bo'lsin lekin sen mevasini olaver uni mevasidan foydalan o'zimizda ham bin chiroyli maqol bor uzuminni bog'ini surishtirma deydi mevasidan foydalan o'tinini ovovga ot deyapti ana shunday qur'onda demak sunnatda kelgan oyat hadislarni biz har taraflama tushunishimiz kerak ko'pchilik mana shu oyatni o'qisa bir taraflama tushunadi demak inson gapirolmaydimi Yani, amal qilolmaydimi gapirmaslik kerak deydi olloh esa bu oyatda gapirgandan keyin amal qilmaslikni ma'lumot qilyapti gapirganni emas gapirgandan keyin amal qilmaslikni ma'lumot qilyapti yana yani, to'rtinchi ma'nosi bor bu oyatni quron o'qib turib uni quruq tilovati bilan mashg'ul bo'lib uni ichidagi ahkomlarga teskari ish qilib o'tirishg ali tantoi rahmaulloh shuoyat tafsirda shunday deganlar hozir bir toifa odamlar chiqdi deydilar ular bir ochilish marosimlarida qur'onni madhiya tarzida ochilish marosim qilib o'qib beradi yani mana ko'pincha maktablar universitetlarda ochilish paytida madhiya aytilinadiku serquyosh ba'zi odamlar qur'onni ana shunaqa qilib olgan hozir bir do'kon ochadimi bir anjuman uyushtirilganmi ko'rgazma bo'lyaptimi nimaki bir ochilish marosimi bo'lsa qur'on o'qiydi xuddi shunday yopilish marosimida ham o'sha tugashligida ham qur'on o'qiydi holbuki o'sha ochilishida o'qigan qur'oni bilan yopilishida o'qigan qur'onini orasida shu qur'onida o'qib turgan narsalarga teskari qilib o'tiradi degan ana shu ham shu oyatga tushadi ey iymon keltirganlar nima qilyapsizlar sizlar hozir gapirib turgan narsanglarga teskari ish qilyapsizlarku amal qilmayapsizlarku unga nega gapiryapsizlar unda bu qur'onni misol uchun aytamiz tog'utlarni bir anjumanini ochilish marosimida qur'on o'qib beradi holbuki u o'qib bergan qur'oni u yerda o'tirganlarni o'zi kofir deb turibdi ollohni hukmiga xiyonat qilganligini fosh qilib turibdi yoki yana bir misol qabrni oldiga boradida iyaka nastain deb fotihani o'qiydi keyin ilohi omin deydida shu qabrda yotgan avliyolar ruhi qo'llasin deydi hozir sen nima deding deganda sendangina yordam so'raymiz sengagina ibodat qilamiz dedingku endi qilayotgan ishing bu gapirgan gapingga teskari hozir o'qib turgan qur'oningga yoki aytamiz har doim masalan hayyan degan masalanhayyan deganoyatni hayyan tirik bo'lganlarni ogohlantirish uchun keldi degan oyat bor o'liga o'qib beradi lekin taborak surasini ham aytamiz olloh <imle> o'lim bilan hayotni sizlarni qaysinlarni amalinglar go'zal bo'lganligini bilish uchun yaratdi degan oyatni boradida ya'ni hayotda amal qilish kerakligi haqidagi oyatni u ikka o'qib beradi uni ochilish marosimida o'qigan qur'oni bilan yopilish marosimida o'qigan qur'oni uni o'rtasidagi gaplariga teskari <imle> kelib turadi mana shu <imle> ham shunga kiradi nima nima la bu buistezo qilganga o'xshaydi bunga misol keltiraman bir odam tasavvur qiling konstitutsiyani olib olgan qo'liga kitobni ya'ni uni o'pib o'pib ko'zlariga suryapti u changlarini qoqib silab siypab uni juda ohang ravo bilan bandlarini o'qiyapti har bir bandini shunday ezozladida keyin uni chetga qo'ydida shu konstitutsiyadagi gaplarni hammasiga teskari amal qilyap shu odam endi shu konstitutsiyadagi jinoiy javobgarlikdan sohit bo'ladimi qo'yinglar endi bu odam axir o'pdi bu konstitutsiyani qo'yinglar bu odam axir qanday hurmat qildi bu konstitutsiyani chiroyli o'qidi axir endi teginmanglar unga deyiladimi qanchalik konstitutsiyani nuqta berguligacha chiroyli qilib o'qimasin va uni o'pib ko'zlariga surmasin agar uni bandidagi narsalarga teskari ish qilgan bo'lsa o'sha konstitutsiyaga binoan jinoiy javobgarlikka tortiladi qur'on ham xuddi shundayda endi qanchalik uni og'zini uch uchburchak burchak qilib o'qimasin unga ohangrabo bermasin uni ichidagi gaplarga teskarish qilib o'tirgan bo'lsa u qur'on uni qutqarmaydi unga qarshi hujjat bo'ladi o'sha qur'on uni jazolaydi rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda al qur'on lak alayk deganlar yo seni foydangga hujjat bu yoki ziyoningga hujjat mana shu olloh aytayotgan narsa deyapmiz bir to'rtinchi ko'rinishda nega qilmaydigan narsanglarni gapirib o'tiribsizlar amal qilmaydigan oyatinglarni o'qib uni iste'zo qilgandek bo'lib o'tiribsizlar olloh huzurida og'ir gunoh bu qilmaydigan narsanglarni gapirishinglarea demak biz qur'onga botiniyu zohiriy jihatdan bo'ysunishimiz kerak quruq ohangraoga emas keyin mana olloh aytadi to'rtinchi oyatda amal bilan ko'rinishi insonni mo'min ekanligi balandparvoz gaplar bilan bilinmaydi amal u amalki allohga eng suyukli amal jihod bilan ko'rinadi mo'minni mo'minligi albatta olloh shunday kishilarni yaxshi ko'radiki o'zining yo'lida bir saf bo'lib mustahkam binodek jang qiladigan urush qiladigan kishilarni yaxshi ko'radi degan endi shunday zamonga keldikki olloh yaxshi ko'rgan odamlar va o'sha olloh yaxshi ko'rgan odamlar yaxshi ko'rgan odamlar eng katta yomon jinoyatchi ekstremist terrorist odamlar hozir odamlarni nazdida chunki shayton olloh yaxshi ko'rganni yomon ko'radida shuning uchun ham mana shu johil odamlarga posiq odamlarga ollohga eng suyukli odamni eng yoqimsiz odam qilib ko'rsatadi ha basharing qursin deydi sizlar deb mujohidni ham yoki unga da'vat qilganlarni ham yoki ularga qayrg'oh bo'lganlarni ham eng yomon odam ko'rinadi ularni ko'ziga inson <laughs> iymonini mana shu oyat bilan o'lchab olsa bo'ladi siz ollohga mahbubmisiz mo'min bo'lib yoki munofiq yoki kofir bo'lib ehtimol shaytonga mahbubmisiz ana yani shu oyat sizga mezon bo'ladi qarang siz mana shu olloh oyatda aytganidek uning yo'lida saf saf bo'lib mustahkam binodek jihod qilayotganlarni yaxshi ko'rasizmi yoki unga da'vat qilayotganlarni yoki uni ta'minlayotganlarni agar yaxshi ko'rsangiz demak olloh yaxshi ko'rganlarni yaxshi ko'ryapsiz siz ollohning safidasiz agar yomon ko'rsangiz ularni yomon ko'rish ham har xil darajaga bo'linadi endi kimdir marazni ichidan chiqib gapiradi shuni bu odam kofir bo'ladi munofiq bo'ladi kimdir buni gapirmagan taqdirda ham yoqmaydi yani ana shu jihod oyatlari haqida gapiraverish unga yana shu mavzuni deydi tilida aytmasa ham ichida shunday deydi axir ah, mana islomda boshqa narsalar <laughs> ham borku deydi bor lekin endi shu qur'onda qanaqa ka sura o'qisak ichida jihod oyati kelyapti nima qilaylik uni olib tashlaylikmi bizni odamlar eshitmadi yigirma o'ttiz yil mobaynida qur'onni tafsirini to'liq to'g'ri eshitmadi o'sha faqat qur'onda siyli rahimga qo'ni qo'shniga yaxshilik qilishga urg'u bergan ota onaga yaxshilik qilishga urg'u bergan joyinigina eshitishdi ana shu uchun endi uni boricha sharlasangiz siz go'yoki oshirib yuborayotgandek tuyulasiz endi d emasda endi har bitta surani ichida shu jihod kelaverami deydi kelyapti biz nima qilaylik olloh yaxshi ko'radi shuni deyapti saf saf bo'lib urushadiganlarni deyapti keyin bu yerda qarang nafs bilan urushadigan deb ham tafsir qilib bo'lmaydi jihod demadi chunki bu yerda yuqotil dedi muqotil degani jangari degani olloh yo'lida si ana shunaqa jangari bo'ladiganlarni yaxshi ko'radi deyapti nim qilish kerak uni olib tashlash kerakmi tail yoki o'sha faqatgina ota onaga yaxshilik qilish degan joyiga bir soat to'xtalib bu joyda bir yarim daqiqada shaha o'tib ketib qolish kerakmi yashiribn xullas kim mana shunday qilsa deyapmiz ana shu joyida tez o'tib ketib qolsa bu odamni o'sha shaytondan bir nasiba bor bunda degan allohga mahbub bo'lgan narsa unga mahbub bo'lmayapti shaytonga mahbub bo'lgan narsa unga mahbub bo'lyapti o'sha tezda qochib qolish mana yani shu oyat insonni iymonini <laughs> o'lchaydi deyapti shuning uchun bu illat yani ana shu jihod haqidagi islom yoqmasligi faqat shu tinchlik sog'lik haqidagi islom yoqishligi yahudiylarni illati yahudiylarga jabroil alayhissalom yoqmasdi nimaga desa faqat urush qil degan oyatlarn olib keladi faqat jihod oh, jihod hozir eshityapsizku mana shunaqa odamlar minbardan turib shunaqa deyishyapti yahudda bu demak yahudlar shunaqa degan jabroil jonga tegdi nimaga desa faqat jihod jihod degan oyatni olib keladi mikoil yaxshi farishta deyishgan mikoyil yaxshi farishta nimaga mikoi yaxshi ekan desa chunki yomg'irlar yog'dirar ekan tinchlik sog'likni olib kelar ekan barakani olib kelar ekan ekin tekinni o'stirar ekan o'zimiz tilda aytsak qovun tarvuz ana shunaqa meva cheva shu uchun mikoyil yaxshi ekan olloh aytdiki hamma o'zini ishini qilyapti mikoyilni ishi shu ekin tekin yomg'ir jabroilni ishi esa shu ushu oyatni olib tushish siz nimaga hammadan bir xil bo'lishni talab qilasiz hamma sizga mikor bo'lishi kerakmi hozir ba'zi odamlar ham shunaqada mana hamma ahli illardan shu muloyimgina bo'lib da'vat qilishni talab qiladi ho'p yaxshi kimdir shunday qilishi kerak biz unga indamaymiz lekin kimdir bunday ham qilish kerak sahobalar ichidan qarasangiz ham mana huzifat yamon roziyallohu anhu faqat munofiqlarni gapirgan boshqa ish qilmagan endi chunki kimdir qilishi kerak ekanda bu vazifani ochib berish kerak odamlarga yoqmasa ham ana shunga o'xshab jabroil alayhissalom ham odamlarga yoqmasa ham shu borini olib tushgan olloh buyurgan olloh shunda nima dedi bular asli jabroilga dushman bo'layotgan yo'q dedi li mikel, kim agar shu uchun jabroilga yoki mikoilga dushman bo'layotgan bo'lsa u olloh kofirlarning dushmani ya'ni u ollohga dushman bo'lyapti chunki ular elchilar buyurilganini qilyapti o'z xullas aytmoqchimanki ana shunday jihodni yoki unga da'vat qilganni yomon ko'rish bu yahudiylarni illati shaytondan ularni yaxshi ko'rish esa mana olloh yaxshi ko'rgan odamlarni yaxshi ko'rish mo'minlik biz bir duoni bilamiz lekin ko'pchiligimiz ma'nosini tushunmay qilganmiz shu duoni va o'sha duo mas'uliyatini bo'yniga olib qilmaganmiz u duoki allohim men sendan muhabbatingni so'rayman seni yaxshi ko'radiganlarning muhabbatini so'rayman va sening muhabbatingga yaqinlashtiradigan ishlarni so'rayman sendan degan duo ko'pchilik duo qiladi buni lekin ana shu duoni mas'uliyatiga bo'yniga olib qilmaydi deyapman uki mana demak mijohni yaxshi ko'rishingiz kerak o'sha duoniqilanizdan keyin yomon ko'rmaysizmi yoki unga da'vat qilganlar endi muammo nimada qoladi muammo hop deydi kimdir aytadi to'g'ri yaxshi ko'rish kerak mujohidni biz yomon ko'rmaymiz olloh asrasin deydi lekin endi haqiqiy mujohid bo'lishdada gap bu ham to'g'ri endi haqiqiy mujohid kim chegarada o'tirgan askarlarmi olloh oyatda aytyaptikide olloh muqotil ya'nijangovarlarni yaxshi ko'radi kim u jangovor fisabili o'zining yo'lida jangovar bo'lganlar oddiy gapku bu nimasini buni qiyin endi ha mujohid bo'lish endi har kimgaemasda juda og'ir shartlar qo'yadi mujohid bo'lishga bir og'iz gap bilan hal bo'lar hali bo'larkanborib so'ra nimaga o'tiribdi armiyadagi odam chegarada vatanparvarlik qilib o'tiribdi u hamiyat bilan men o'zbekman degan millatchilik bilan o'tiribdi u kofirlar chizib bergan chegaralarni qo'rib o'tiribdi islom nima emas o'sha odam mujohid bo'ladimien o'shani yaxshi ko'rgan odam shu oyatga tushadimi end yo'q ana o'sha kofirlarni chegarasini e'tiborga olmasdan biz tovuq emasmiz katak chizib bersa uni ichida o'tiraveraydigan deb olloh yo'lida jihod qilaman urushaman degan odam mana shunga tushadi endi tilida olloh yo'lida qilaman deb tursa ham u mujohid bo'lmas ekanda tilida men yani vatan uchun turibman degan odam mujohid ekan qarang biz unisini birinchisini yomon ko'rishimiz kerak ekanda olloh yo'lida deb turgan odamni yani vatan yo'lida millat yo'lida deb turgan odamni yaxshi ko'rishimiz kerak rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisia nima dedilar yani abu muso ashariy roziyallohu anhudan keldi so'raldi rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan ya rasululloh olloh yo'lidagi urush demana aytilai chunki bizni birimiz shunchaki g'azab kelgandan urushadi gohida aramidan ya'ni, yani. zulm kuchayib yani, yani. şey ketgandan masalan urishadi jonga tegdiyladi yani. kimdir yoki <laughs> <laughs> hamiyat bilan urishadi yani. shunchaki millatchilik qilib qiziqqonlik qilib urushadi kim olloh yo'lida urushgan bo'ladi dedilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam boshlarini ko'tarib qarab shu kishiga aytdilar kim ollohning kalimasi oliy bo'lsin deb urushayotgan bo'lsa şey ana o'sha olloh yo'lida urushayotgan bo'ladi biz bilamizki ollohning kalimasi o'zi hech qachon past bo'lib qolmaydi demak hadisda maqsad nima undi ollohning kalimasi oliy bo'lsin deb urushish qur'on hukmi tadbiq bo'lsin deb urushish ana shu olloh yo'lida bo'ladi endi aytyapmiz sizga siz yomon ko'rayotgan terrorist izlayotgan odamlaringizdan boring qarang so'rang nima uchun urushyapti aynan shu uchun urushyapti ollohning kitobini tadbiq deb endi boringda kofirlar chizib bergan chegaralarni qurullab o'tirgan vatanparvar askarlarizdan so'rang nima uchun urishyapti ollohning kitobini tadbiq qilish uchunmi unday desa uni o'zi ham terrorist konstitutsion tuzumga qarshi chiqdi deb chunki hech qachon ollohni kitobi bilan konstitutsion tuzum bir <laughs> biriga <tüzümge karşı gülüyor> <yedin. Ya> to'g'ri kelmaydi yo unga qarshi chiqasiz yo bunga qarshi chiqasiz ollohni kitobiga oliy qilaman dedingizmi konstitutsion tuzumga qarshisiz <laughs> konstitutsion tuzumni oliy qilaman dedizmi himoya qilaman dedizmi ollohn kitobiga qarshisiz illoki o'sha konstitutsiyangiz qur'ondan olingan bo'lsa bu boshqa gap lekin unaqa konstitutsiya yo'q hozir demak olloh ana shunday saf saf bo'lib urishadiganlarni yaxshi ko'radi deyapti ular mustahkam binodek bo'lib bir saf'urushadiar imom ahmadda hadis keladi abu saidil hudriydan rasululloh sollallohu alayhi vassallam aytdilar uch toifa borki olloh ularni ularga qarab kuladi deganlar ya'ni yaxshi ko'rgandan ularga qarab kuladi Alloh birinchisi yarim kechasi turib bir o'zi namoz o'qiyotgan odam qiyomda hamma uxlayotganda o'tirib namoz o'qiyotganiga qarab olloh kuladi kuladiga qarab ya'ni yaxshi ko'rgandan ikkinchisi namozda saf turgan qavmlarga qarab ularni ham yaxshi ko'rgandan olloh ularga qarab kuladi hamma ishini tashlab tashvishini tashlab namozga saf bo'lib turibdi deb uchinchisi mana urush uchun saf bo'lib turgan qavm deganlar mana shu oyatda ay olloh ularga qarab kuladi yaxshi ko'rganidan endi yana aytyapman qarang nima bo'lgan mana odamlarga famali ha qom odamlargadegisi keladi ularga qarab olloh kulgan odamga qarab ko'zidan ov chiqib bo'zaradi mujohidga <mücağatuke> qarab olloh kular ekan u bo'lsa ko'zidan oyov chiqib nafrat qiladi shayton deganida bu ichiga shayton o'rnashib ollohni kuldirgan odam uni xafa qiladi endi saf bo'lib urushadi dedi olloh bu yerda tartibga ishora qildi bizda mo'minlar ham ma'naviy ham moddiy pala partish bo'lmaydi saflar tartib bilan bo'lishligi kerak jangdami namozdami yoki ma'naviy tartib ham ya'ni hammamiz ichimizda aravani <laughs> har yoqqa qaratib tortmaymiz birdan bo'ladi deb mustahkam binodek bu chunki borliq nizomi borliqni qarasangiz atomlardan tortib yulduzlargacha hamma narsa tartib bilan barpo qilingan tartibsiz narsani topmaysiz gallaktikalargacha bir xil qonun bir xil tuzum hatto bugun mana rasmlarda ko'rsatishyapti şey yulduz tug'ilishi yulduz yorilib eski yulduz parchalanib unda yangi yulduz tug'ilishligi xuddiki onani qonida erkakni urug'i bilan ayolni urug'i urchigan paytda bo'linish jarayonini ayni shakli nutfani nutaniyani bir xil jarayon ana shu saf degani butun borliq saf saf ya'ni ollohni tartibi bilan yani. joriy <laughs> bo'lgan mo'min ham shuning uchun ollohni ahkomini tadbiq qilar ekan shunaqa bir saf bo'lishi kerak hamma har yoqqa qaratib aravani tortmaydi maloyikalarda ham olloh qur'onda shunaqa dedi <do> biz saf saf turamiz dedi saffat surasida bitta sura aytdi olloh shu saf saf bo'lib turishligiga va hattoki qiyomatda insoniyatni olloh hisob kitob qilayotganda oridu ala robbika a deydi <do> robbingga saf saf qilib ro'bara qilinadi odamlar hamma para partishib bormaydi qiyomatda ham kerak demak dunyoda ham mana shunaqa saf turishligi kerak endi bu safdan maqsad faqatgina jismoniy saf emas jismoniy saf ba'zan tarqoq bo'lishi ham joiz masalan urush taktikasida hamma bir saf bo'lib turib kofirga yem bo'lib ketishlig kerak emas ehtimol qochib boshqa tomonda aylanib kelish o'sha şey ham joiz lekin qalb birlashishligi buyruqlarda bir, bir saf bo'lib itoat qilib turish chunki agar qalb birlashmasdan tashqari bir, bifoyda, itdi, kharsin, masum, bir büptursa büptursa, saf bo'lib tursa u befoyda olloh mana buni munofiq kofirlarni sifatida ularni qarasang hammasini jamian bir saf bo'lib turibdi deb o'ylaysan holbuki qalbi tarqoq dedi muhimi qalb birlashligi kerak hamma ya'ni o'zicha o'zini tamasi ginasi bo'lmasligi kerak ana shu saf yo'qolgandan uhud jangida mag'lubiyat keldi sahobalarga rasululloh sallallohu alayhi vassallam qumu fimasofikum degandilar ana yani shu safiylarda turinglar tog'ni ustidagilarga shu safiylardan jilmaynglar deganda o'sha şey safda turilmaganda zarar keldi hozir ham shunday demak hamma o'zini ishini qilib safida turishligi kerak aks holda o'sha odamdan şey zarar keladi shunday qilib mana alloh aytyaptiki ular marsus mustahkam binodek bo'ladi deyaptilar mustahkam binodek bo'lish degani ularni qalblari de bir biriga bog'liqligidan kinoy bula rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek musulmon musulmonga nisbatan bir binodek ba'zisi ba'zisini quvvatlaydi deganlar bir usta g'isht teryapti o'shanda biri oldinga chiqib qolgan bo'lsa ustidan terib ketaveradimi o'shani yo'q albatta to'g'rilaydi chunki agar hozir bitta g'isht igri bo'lsa keyin to'rtta beshta g'isht tepaga chiqqandan keyin yiqiladi bino ana shu uchun har qanday ustalarda qarasangiz uрвен degan bir asbob bo'ladi bino tekis bo'lmasa qurib bo'lmaydi yiqiladi endi bir g'ishtdan iborat bino tekis bo'lmasa qurib bo'lmas ekan endi islom imorati musulmonlar davlati mana bunaqangi hozirgidek hamma haryeqqa qarab aravani tortadigan jamoat bilan tiklanmaydi hech qachon hamma o'zinikini ma'qullaydi birovnikiga xo'p mayli deb ko'nmaydi ko'zini yummaydi ixtilofni kamaytirmaydi bunaqa qilib tikilib bo'lmaydi hech qachon bir biriga yordam bermaydi rasululloh rasulloh alayhi vasallam hadisda aytyaptilarki bir birini quvvatlaydi bino bir birini quvvatlagan mana ipni tolalarini aytamizku qarang arqon ipni tolalaridan tashkil topadi o'shani bitta arqonni olib uzsangiz olasiz lekin arqonni uzolmaysiz mo'minlar <mumidlarım> yani ham mana shunday bitta mo'minni ussa bo'ladi lekin jamoat bo'lsa ularni parchalab bo'lmaydi yana boshqa hadisda aytdilarmo'minlarni bir biriga mehr muhabbatining misoli bir jasad misolidek deganlar kofirlar nimaga erishgan bo'lsa ana shu ma'no aqidani bizdan yo'qotib erishdi olloh oyatda aytgan mana shu mustahkam binodek rasululloh hadisda aytgan ular bir birini quvvatlaydi bir binodek degan gapni aqidani musulmonlardan yo'qotgandagina bir natijaga erishdi kofirlar ana shuni yo'qotib shunday holatga olib kelishdiki bugun mana bizga zunchaloq davlat chizib berdi o'zbek kimgadir yumaloq davlat chizib berdi tojik kimgadir to'rtburchak davlat chizib berdi qirg'iz dedi hamma holbuki musulmon o'sha birdamlik aqidasini yo'qotgandan keyin ana endi odamlar ichida mana o'zbek qirg'iz urushini chiqardi senga nima degan gapni chiqardi chet eldagi muammo tinchgina o'tirsangchi vataning tinchku biz o'ttiz yil avval tariximizni belgilab oldik emish hozir eshityapsiz shunaqangi millatchilardan mustaqil bo'libmizda o'ttiz yil avval yo'nalishimizni belgilab olibmiz ha shumi tarixing seni o'ttiz yillikgina tarixing bormi bor yo'q shunaqangi qoloq tarixi yo'q millatmisan sen o'ttiz yillikkagina kifoyalanasan sen o'ttiz yillik degan bo'lsang tarixingni biz ming yillik tariximizga bog'langanmiz ota bobolarimiz ming yil avval musulmon bo'lgan o'zbek qirg'iz degan chegara bo'lmagan tojik o'zbek degan chegara bo'lmagan hammasi bir musulmonlar deyilngan kimga ergashishimiz kerak biz o'ttiz yillik tarixgami ming yillik tarixgami qaysi bilan faxrlanishimiz kerak o'ttiz yillik tarix bilanmi ming yillik tarix bilanmi qaysi qonunga amal qilishimiz kerak o'ttiz yil avval chiqqan konstitutsiya qonunigami ming yildan berin kelayotgan islom qonuniga o'zimizni o'lkalarda eyapt shunga kofirlar erishdi shu islom olamini o'zbek qirg'iz qozoq tojik degan firqalar bilan binoni parchaladi shuni ta'siridan nima ishing bor degan mana odamlar chiqdi endi d olloh aytyaptiki axir sen mustahkam binosan nima nima ishing bo'lmaydi bir tomoning buzilsa qarab o'tiraverasanmi nima ishing bor endi mana shunga misollar keltiradi olloh o'tgan ummatlardan biz shunaqa ummatmizki mustahkam binoligimiz faqat bu hozir aytayotgan ming yillik tariximizga ham yoki bir ming to'rt yuz yillik rasululloh kelgandan boshlab tariximizga ham kifoyalanmaydi bizni mustahkam binoligimiz o'tmishdan muso alayhissalom iso alayhissalom ibrohim alayhissalom odam alayhissalomgacha taqiladi bu tarix bir binobu

qachonki ular ana shunday haqdan toyganlaridan keyin olloh ularning qalbini toydirib yubordi olloh bunaqangi fosiq qavmlarni hidoyat qilmaydi nima bog'liqligi bor yuqoridagi urush oyatlariga yoki mo'minlar qilmaydigan ishni gapirishligi haqidagi oyatlarga o'shandan qaytarilnganligi haqidagi oyatlarga muso alayhissalom bilan qavmi o'rtasidagi hodisalarni zikrga o'tib ketilishligi nima bog'liqligi bor birinchidan aytdik bizni tariximiz odam alayhissalom zamonidan kelayotgan tarix ekanligini tushuntirish uchun undan yahud ajrab chiqyapti biz ajraganimiz yo'q ikkinchidan bani isroil ham ana shunaqa qilmaydigan narsasini gapirardi yoki gapirgan narsasiga amal qilmasdi mana muso alayhissalomni ollohni rasuli deb turib u kishiga ozob berib o'tiradi ollohni rasuli deysizlarku de deyapti nimaga ozod berasizlar unda menga ollohni rasuli degandan keyin hurmat qilish kerak yoki bani isroilda xuddi shunaqangi illatlar bor edi ey bu zulmlar jonga tegdi fir'avn zulmlari qachon qutulamiz bundan ey muso derdilarda de. muso alayhissalom ularni olib chiqib ketsalar buzoqqa sinibh yoki baytul maqdisga kiringlar mana oziz bo'ldinglar desalar sen bor urush robbing bilan biz mana yerda kutib turamiz degan katta gapni gapirishgandi qachon qutulamiz qachon baytul maqdisga kiramiz deb keyin baytul maqdisga kirish vaqti kelganda o'zing borb urushaver robbin bilan deyishdi ana shu jihatlardan bu ummat o'shalarga o'xshamasligini olloh ogohlantiryapti shu bani isroilga o'xshamanglar endi olloh buni boshqa oyatda ochiq aytdi mana manaey iymon keltirganlar sizlar ham endi o'sha musoga ozor bergan bani isroilga o'xshamanglar katta gapirib vaqti kelganda qilmaydi payg'ambarim deydida uni ahkomini orqasiga otadi sarkashlik qiladi payg'ambarga unaqa bo'lmanglar deyapti bog'liq shunda demoqchimiz muso alayhissalom qissasiga o'tib ketilmishligida uchinchi sabab hozir ba'zi sahobalar yoki ba'zi iymoni zaiflar yoki munofiqlar rasululloh sollallohu alayhi vasallamga unday qilamiz bunday qilamiz deb va'dalar berib keyin va'dasiga vafo qilmasdan qalbini ortdi rasululloh sollallohu alayhi vasallm yoki yahudiylar madinada turib olib rasulullohni qalbini ortardi o'ldirmoqchi bo'lardi oshanda rasululloh salllohu alayhi vasallam muso alayhissalomni rasuliga ibrat qilyaptiki olloh rasuliga muso alayhissalomni ibrat qilyaptiki siz qavmingizdan ozor chekayotgan bo'lsangiz ba'zi ozor bu muso undan ko'p ozor chekkan shuni rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuning uchun ham o'zlari ham aytdilarolloh musoni rahm qilsin bundanda ko'p ozor chekksa ham sabr qilgan deganlar keyin yahudiylardan ozor chekkaningizda siz ular o'zining payg'ambariga ozor bergani sizga nimaga ozor bermasin endi ular sarkash qavm o'zini payg'ambarini payg'ambar deb turibki unga ozor bergan aytganini qilmagan siz endi ulardan umid qilasiz sizga ozor bermasligii aa ozor beradi ular degan ma'nolari boreslang muso qavmiga aytgan edi ya qavmi ey qavmim degan o'shanda ham shuncha ozor bersalar ham mendan demagan demaganqara payg'ambarlar ummatni otasidek bo'ladi deymizu masalan farzand ota onaga qancha ozor bersa ham baribir ota onaga nisbatan u uni bolasi u nima qilayendi bolamda deydi payg'ambarlar ham ummat bilan shunaqa deyapmiz qancha ummatlar ozor bersa ham mana qarang ey qavmim deb turgan meni ummatim emassan ularni haydamagan oldidan ana shunday qilgan payg'ambarni olloh shuning uchun ham jazolab qo'ydiku payg'ambarni ishi emas bu shundan deyapmiz ulamolar va ota onalar ibrat olish kerak sizni vazifangiz ulamo tarzda ota ona tarzida gapirib keyin aytganingizni qilmasa voz kechib ketaverish emas iloji yo'q nima qilasiz endi sizga topshirilgan yani shu şu damlar bilan shug'ullanish shug'ullanasiz oshalar bilan farzandingiz bilan ham xuddi shunday nima qilay endi deb uni oq qilibi ba'zi odamlar shunaqada oq qilishga usta farzandini sizga oq qilish do'zaxgiy qilish uchun berilmagan u nima qilasiz tarbiyalaysiz baribir bolam deb mana muso alayhissalom s sarkash bani isroilni shuncha ozor bersa ham ey qavmim deb o'tiribdi buni haligi sohib yasin qissasini ham gapirdik ular uni o'ldiryapti u bo'lsa ey qavmim qani edi bilsandi deb turibdi yasin surasini liati nega menga ozor berasizlar deyaptilar muso alayhissalom nima qilib ozor berdilar ham dinda ham shaxslarda ozor berdilari baqara surasini o'tamiz tafsirida tinimsiz ularni ozorlari zikr qilingan ovqat so'rashdi betana yogdi bezor bo'ldik işte. deyishdi suv so'rashdi buloq toshdan buloq otiltirib berdilar o'shanda ham noshukurlik ha, qilishdi qirq kun toqqa chiqib ketsalar olloh bilan muloqot qilgan buzoqqa sig'nib ketishdi fir'avin o'ldi desalar o'lmadi hozir tirilib keladi degan oxiri oh, o'ligini olib chiqib ko'rsatishdi işte. ularga va bundan boshqa a sarkashliklar ustida ularni tog' ko'tarilib turadi tog' amal qilasanmi yo'qmi suna yoki shu tog'ni tashlab yuborish kerakmi bo'ldi bo'ldi deb o'shanda bir beti bilan sajda qilib bir beti bilan tog'qa qarab yiqilib ketmasinmikan deb o'tiradi yoki baqaro voqeasida bitta sigir so'ydi go'shti bilan ur shunda ham yosh bolaga o'xshab ming'illaverdlar mig'ivedilar qanaqa sigir bo'lsin rangi qanaqa shakli qanaqa semirmi ozg'inmi ma. oxiri oh, zo'rg'a o'sha sigirni endi shaxslardagi ozorlar bo'lsa muso alayhissalom hayoli kishi edilar bani isologa o'xshab hammani oldida yalang'och cho'milavermasdilar o'shani ham gap qilishdi bir musoni badanida aybi bor bir pisi bormikan uni badanida yalang'och cho'milmaydi yoki bir erkaklik a'zosida bir aybi bormikan bir shu uchun ham ko'rsatgisi kelmaydi hech kimga a'zosini shuni ham aybladilar olloh oxiri oqlab qo'ydi yalang'och qilib muso alayhissalomni ixtiyorsiz olloh ko'rsatib qo'ydi uni <geoning> hali o'tamiz yana tafsir darslarda va hadislarda shahlaganmiz kiyimlarini tosh olib qochib ketganda olloh ko'rsatib qo'ygan bo'lsa alayhissalomni yap yalang'och holatda hech qanaqangi ayb yo'qligi bir kuni muso alayhissalom zino haqida gapirdilar bani isroil ichida zino qilgan odamni toshbiron qilinishini ana shu ollohni ahkomlarini gapirsalar bundan ana shu zinokorlarni alami kelib xususan o'sha qorun badavlat boyvachcha men bunga hozir ko'rsataman deganda bir fohishani yollagan pul berib badavlat odami edi uni unga shu xayoliga kelgan pulni bergan fohishaga muso muso zino haqida gapirayotganda oldiga borda musoga ayt degan ey muso zinoni hukmi nima muso alayhissalom aytganlarki toshbron qilinish kim bo'lsa ham kim bo'lsa ham deganlar hatto siz bo'lsangiz hami degan hatto men bo'lsamam ham deganlar shunda haligi fohisha odamlarga qarab aytganki ey haloyiq unda bilib qo'yinglar muso meni bilan zino qildi degan buni qorun yollatgan fohishani muso alayhissalomni bani isroilni ichida shamanda qilish uchun tuhmat edi oshiqchasiga muso alayhissalomni olloh o'shanda ham oqlab qo'ygan ollohni ustingga qo'yib so'rayman deganlar rostini ayt deganlarida haligi ayol tili aylanmay qolib keyin e'tirof etgan meni qorin yolladi degan seni obro'sizlantirish uchun tuhmat qildirtadi degan aytmoqchimizki ana shu darajada shaxslarida ham ozor berishdi v dinlarida ham ozor berishdi u kishini aytganini qilmasdan shundan muso alayhissalom shikoyat qilyaptilar olloh shuni rasuliga ibrat qilyapti sahobalardan ba'zi shunaqangi ozorlar bo'lsa yoki munofiqlardan shunaqangi ozorlar bo'lsa yoki madinada yashayotgan yahudiylardan ozor bo'lsa bu tabiiy holat o'sha qadimdan kelayotgan yo'l de va xuddi shunday qiyomatgacha ham shunaqa davom etar ekan payg'ambar yo'liga chiqdingizmi ularni merosxo'ri bo'laman deb harakat qildizmi o'sha miqdoricha payg'ambarlarga kelgan ozor <laughs> sizga ham kelaveradi shaxsiz ham qolmaydi diniz ham qolmaydi hamma narsangiz gapiriladi o'shanda nima qilishingiz kerak ekan sabr qilasiz yo'q yo'l shunaqa odamlar bilan urushmaysiz chiqib o'zizni oqlayman deb odamlarga chiqib ular bilan yalinmaysiz mana yani, o'shanda <laughs> ham ulardan baroat e'lon qilib ybormaysiz harakat qilaverasiz ya qavmi deb muso alahisalom aytyaptilarki rasuulloh bilasizlarku men sizlarga ollohning rasuliman deb ya'ni ular e'tirof etgan payg'ambar deb shunga qaramay shuncha ozor bergan har qanday ana shu payg'ambarlikga kurashganlar asli biladi payg'ambarligini lekin shuni tan olishga kibr yo'l qo'ymaydi rasulullohni ham bilishardi mana zaharlagan ayol hattoki nega zaharlading desalar kazzobmisiz payg'ambarmisiz bilay dedimda degan kazzob bo'lsangiz o'lib ketardiz payg'ambar bo'lsangiz zarar qilmasdi sizga degan zarar qilmadi rasulullohga demak bildi rasululloh payg'ambar lekin ergashmagan ana shu yahudiylardan qolgan illat o'zini qahramonlarini tanib turib ularni behurmat qilish yahudiylardan qolgan illat o'zini qutqaruvchilarini behurmat qilish ozor berish ular bilyapti muso alayhissalom ularni qutqarganlar lekin ozor beryapti olloh aytyaptiki agar shunday qilsa nima bo'lar ekan odamlar amza agar shunday qilib haqdan toysalarolloh qalblarini haqdan toyiltirib yuboradi toyiltirib yubordi bu xuddi shunga o'xshaydiki azag' degani nima degani aslida ozgina bir egilib ketish degani masalan muzni ustida turganda bir odam tasavvur <laughs> qiling yoki loyni ustida turgan odam oyog'ini ozgina noto'g'ri bossa dumalab ketadiku to'g'rimi haqni ustida turganda ha mana shunga o'xshaydi odam haq birinchi kelgan paytda sizga ge. ozgina qaltis harakat qilsangiz dumalab ketasiz bir odamlardan hozir eshityapsiz bitta gapni eshitdim dumalab qoldim o'zi ham deydi haqiqatda dumalab ketgansan o'shanda chunki inson haq degan paytda ish hal bo'ladi ozgina kibr qilib haqqa yoki unga quloq solmasdan diqqat qilmasdan bir nojo'ya gap gapirib qo'ysa haqqa o'shanda ish hal bo'ladi odam shu bilan olloh uni haqdan uzoqlashtiraveradi borgan sari ana o'shanda to'xta shoshilmaylik eshitaylik nima deyapti bu deb quloq solib tafakkur qilib tadabbur qilsa olloh uni hidoyat qiladi hidoyatga ergashganlarga hidoyatni ziyoda qiladi taqvosini beraveradi aksi o'laroq mana bitta oyog'ing sipandimi deyapti shunday olloh sipantirib tashlaydi qalb dumalab qoldim dedingku endi dumalab ketaverasan botilga qarab olloh oyatda aytadi yomonlik qilib yurganlarning oqibati shunday bo'ldiki ular ollohning oyatlarini yolg'on deb uni istehzo qilab boshladilar demak mana qarang haq kelgandan keyin uni istezzo qildimi odam yolg'onga chiqardimi shundan keyin davom etib ketaveradi zanjir bo'lib yoki olloh aytadi yana ular birinchi marta haqni yolg'on deb qo'ygandan keyin endi iymon keltirolmaydi olloh ana shunaqa qilib kofirlarni qalbiga muhri bosib qo'yadi yoki yana bir oyat bunga tasdiq birinchi marta haq kelganda iymon keltirmaganlaridek ularni endi qalblari y ko'zlarini chaparib qo'yamiz di yani haqni yani. ko'rmaydigan ana shuning uchun ogohlantiryapmiz sizni ishingiz haqni haq eshitgan zahoti hal bo'ladi yo ya u yoqqa qarab ketasiz o'shanda yo bu yoqqa qarab ketasiz birinchi haqni haq eshitganingizda mazxara qilsangiz uni ketdi shu o'shanda to'xta nima deyapti bizdan nima ketadi deb eshitib işte, tafakkur qilsangiz qoldi shu haqda zag'o degani ana shu toyilib ketish degani zag'o qalbga ishlatyapti olloh hozir buni yani alloh qalblarini toydirib yubordi haqdan deyapti xuddi shunday buni ko'zga ham ishlatiladi yani arab tilida masalan vaiza deydi olloh qur'onda de. qanda qazoti haqida gapirganda ko'zinglar multillab qoldi deydi odam uyqusiraganda yoki qo'rqqanda ko'zi qanday bir o'likni ko'ziga o'xshab hissiz bo'lib turadi ana shu zag'ol basor degan o'likni ko'ziga o'xshab odamni ko'zi hissiz bo'lib turishligi qalb ham ana shunaqa bo'ladi o'lik qalblar ana shu zag'o deyiladi o'likka o'xshab turadi haq aytsa uni qabul qilmaydi demak zayif ko'zda bo'ladi va qalbda bo'ladi to'g'ri aytsak o'sha qalbdagi zayif o'liklik ya'ni ko'zga chiqadi shuning uchun mo'minlarni <mumililerde> bir duosi bor olloh o'rgatgan robbana la qulubana bada deyda, ey robbimiz bizni mana shunday hidoyat qilganingdan keyin endi qalbimizni toydirib yuborma degan buni tushunishigiz uchun üçün, yana bir misol bir avto ulov katta tezlikda ketyapti shunda yo'ldan agar ozgina narsa chiqsa toshchami kichkinagina bir nimadir chuqurlikmi rulni o'ynatib yuboradi shu bilan dumalab ketadi moshina to'g'rimi ozgina qaltis harakat dumalatib yuoradi ana shunga o'xshaydi mustaqim deganimizda biz to'g'ri yo'lda ketar ekanmiz ozgina qaltis harakat odamni to'g'ri yo'ldan chiqarib yuboradi dumalab ketadi odam yoki bir binoni tasavvur qiling bir yigirma qavatlik bino bo'lsa shu agar bitta g'ishti noto'g'ri qo'yilsa shu bilan ketdi keyin u tepadagi g'ishtlar noto'g'ri qo'yilib ketaveradi qarabsizki yigirmanchi qavatga borgandan keyin qarasangiz u bino yiqilyapti deb o'ylaysiz yiqildi deydi odamlar qarasa uni hali yiqilgani yo'q to'g'ri lekin bitta qaltiz harakat boshida shu bilan uni qalbsiz ketishligiga sabab bo'ldi ana shu ollohni so'zini ma'nosi ozgina ular qalbi haqdan toyilgach o'zi boshladi haqni istezo qilib ustidan kulib endi olloh ularni qalbini haqdan toyildiraveradi nimaga bunday bo'ladi nimaga ho'p o'sha birinchi haqdan toyildi u nimaga ya'ni haqni birinchi eshitganda u uni o'ylab ko'rmadi sabab sababolloh fosiq qavmni hidoyat qilmaydi degan ya'ni uni fisqi borligi shuning uchun doim aytamiz biz haq kelganda unga qarab istehzo qilganlarni qarang albatta hayoti fisq fi botganligini topasiz shahvoni ishlardan taqvo qilmaydi qorniga nima kirib chiqyapti taqvo qilmaydi tilida nimani sayrayapti taqvo qilmaydi ko'zidan qulog'idan nima kiryapti taqvo qilmaydi fosiq fosiq qavmni olloh hidoyat qilmaydi ya'ni haq kelganda uni qabul qilish ne'matini bermaydi n endi kimdar aytishligi mumkin axir har qanday kofir islomga kirishdan avval fosiq bo'ladiku to'g'rimi olloh hidoyat qilyaptiku qancha kofirlarni yoki qancha mana ashulachilar islomga kiryapti aktyorlar islomga kiryapti alkashlar nashovandlar fosiqku hammasi bular tavba qilyapti hidoyat qilyapti olloh ularni olloh aytyaptiki olloh fosiqn hidoyat qilmaydi deyapti buni ma'nosi nima edi buni ma'nosini biz o'tgan darsda ham mumtahana surasida ham lfosiqlar ikkiga bo'linadi bir fosiqlar borki yoki kofirlar johil ular haqni tanimagan hali umrida olloh o'shanaqalarni hidoyat qilishi mumkin mana makka mushuklariga o'xshagan ular johil edi olloh hidoyat qildi ularni ajab emas sizlar bilan du, silar dushman bo'lgan quriyshni o'rtasini olloh do'st qilib qo'ysa degandi do'st qildiham ammo bir kofirlar bor ular johil emas ular yaxshi yomonni bilgan ammo kibrlik va o'zini bir ilmli deb o'ylab olgan yani ana shuning uchun kibr yo'l qo'ymaydi endi bo'ysunishga boshqaga ular yahudiylarga o'xshaganlar ular olloh oyatda aytdiki ular oxiratdan umidni uzganlar ulardan umid yo'q mana bu oyatni nazarda mana shunaqa chunki oyat bani isroil haqida kelyapti olloh fosiq qavmni hidoyat qilmaydi ya'ni u bilib turib fosiqlik qilgan odamlarni haqqa nisbatan dushmanlik qilgan odamlarni odamlarn endi keyingi oyatda iso alayhissalom haqida keladi mavzu bu oyatni ham sharhlamoqchi edik bugun vaqtimiz yetmadi keyingi darsga qoldiramiz inshaalloh keyingi darsda oltinchi oyat tafsiridan davom ettiramizaalla illahilant